Formula 1 haydovchisi bo'lishingiz uchun sizga qancha pul kerak? Xo'sh, bu yerda sizni 4 bosqich kutib turibdi. Bulardan birinchisi esa karting. Aytaylik, siz 5 yoshsiz va kartingni boshlash uchun sizda eng qulay vaqt. Buni qilish uchun sizga karting mashina va jihozlari, reysda qatnashish va sayohatlar, mexanik va ustozlar uchun yiliga umumiy $25,000 dan $100,000 pul kerak bo'ladi. O'rtacha 8-10 yillik tajriba aynan karting orqali egallanadi. Keyingi bosqich esa Formula 4, 3 va 2. Bu etaplarda qatnashish vaqtida siz aytaylik 16-20 yoshlar atrofida bo'lasiz. Bu bosqichlar uchun sizga kerak bo'ladigan Franklinlar. Ko'plab yosh haydovchilar bu etaplarda 5 yildan 7 yilgacha bo'lgan umrlarini sarflaydilar. Agar daromadlari kelib qoladigan bo'lsa, Formula 1 qatnashchilaridan shartnoma takliflarini olishlari mumkin bo'ladi. Bu esa uzoq yillar davomida orttirilgan tajribaga va albatta talantga bog'liq. Savol tug'ilishi mumkin. 5 yoshli bolada shuncha pul qayerdan bo'lishi mumkin? Ko'plab haydovchilarning bu darajaga erishishlari uchun ularning ota-onalari yoki ular ortida turgan kompaniyalar sponsorlik qilgan bo'lishlari mumkin. Agarda siz juda ham talantli bo'lsangiz va qandaydir potensialga ega bo'lsangiz, ba'zi jamoalar siz uchun katta miqdordagi pullarni sarflashga tayyor bo'lishadi. Masalan, Ferrari haydovchilar akademiyasi yoki Red Bull yoshlar jamoasi. Bunga yaqqol misol esa Sir Lewis Hamilton. Mavzuga qaytadigan bo'lsak, 5 yoshingizdan to Formula 1 driver bo'lishingizgacha bo'lgan vaqt uchun plus-minus 3,5 milliondan 9 million dollargacha pul sarflanishi mumkin. Mabodo Lewis Hamilton qanday qilib talanti orqali Formula 1 darajasigacha chiqqanini bilishni xohlasangiz, kommentariyalarga qirtur deb yozib qoldiring. Keyingi video aniq shu haqida bo'ladi.